Nima, 499 000 so'm? Manimcha, bular aldayapti shekilli. Qizlarjonlar, man shunaqa zo'r joyga keldim, ishonsalaring, shu yerda hozir shunday o'zimni tashlab yuborishimga mana shuncha qoldi. Man sizlarga foydali bo'lish uchun hozir sizlarga narxlarini обзор qilib beraman. Faqat o'tirib olib, telefonni mahkam ushlab olib eshitinglar. Qani, ketdik. Manimcha, bunaqa narxga оптом bozorda savdo qiladigan qarindoshingizdan bermasa kerak. Mani bo'yimdan ham baland холодильник ni 1 999 000 qo'yib qo'yishibdi. Реально, agar sizga kattarog'i kerak bo'lsa, kattasini ham turidan topishingiz mumkin, narxlarini ko'rishingiz mumkin. Nima o'zi, bu ishlaydimi? Qizlarjonlar, 3 yil garantiyasi ham bormish. 650 000 so'mga микроволновка ni qayerda ko'rgansizlar? Bunaqasi faqat arzonchida. Xohlagan turingizdan, xohlagan rangingizdan arzonchida, arzon narxda xohlagan микроволновка ngizni olib ketishingiz mumkin. Arzonchida narxlarni sindirib yuborishdi deb biron nimani tashkilot sindirib yuborardimi? Просто hamma narsa original ekanda. 996 000ga 32 lik bo'lgan smart televizorni qayerdan topasiz? Faqat arzonchidan. Soni cheklanmagan miqdorda, 42 lik deysizmi, 52 lik deysizmi, xohlagan televizoringizni shunaqa arzon narxlarda faqat arzonchidan topasiz. Tez kelishingiz kerak. Manimcha, sizni to'yingizda ham to'yanaga mana shunaqangi choferlardan rosa tushgan a qaytarishingiz kerak. Kelasiz, shundoqqina bozordan 150 000ga olmaysizda, atigi 69 000dan arzonchidan xarid qilib, to'yanadan qutulasiz. Kimgadir sovg'a qilishga ham вообще zo'r variant ekan, a qizlar. Kelib xohlaganingizni olishingiz mumkin. Hurmatli qaynonajonlar, kelinlaring kirlarni chala yuvishidan zerikdilarmi? Endi osongina, arzonginaga avtomat kirmoshina oladigan zamonga ham kelibmiz. Kelinglar, narxlarni ko'rsataman. 8 kilolik inverter motorli Zifler kir mashinasi atiga 2 495 000 so'm. Nima, 499 000 so'm? Manimcha, bular aldayapti shekilli. Qizlarjonlar, 499 000ga 3 yil garantiyasi bilan пылесос qayerda ko'rgansizlar? Kimgadir sovg'a qilsanglar ham, manimcha, sizlarni duo qilib ishlatadi. Har qanday turdagi, har qanday narxdagi original пылесос larni faqat arzonchidan topishingiz mumkin. Haqiqiy bogimaligini sinash uchun turib sindirib berardimi, lekin original bogimalar ekan. Narxini eshitsang, qotib qolasizlar. 12 tali bogimalar atigi 450 000 so'm. Arzonchidek hamma narsani ko'rsataman desam, video shunaqa ko'p bo'ladi. Ishoninglar, oshxonangizga, uyingizga kerakli barcha бытовой texnikalarni arzonchidan arzon narxda xarid qilishingiz mumkin. Siz xaridorlar uchun "Xarid sizdan, sovg'a bizdan" aksiyasini arzonchi e'lon qiladi. Mana shunaqangi ajoyib sovg'alarni yutib olishning sharti juda ham oson. Birinchi bo'lib arzonchini Instagram tarmog'iga obuna bo'lasiz, kamida 500 000 so'mlik arzonchidan xaridni amalga oshirasiz va mana shu lototron orqali o'z sovg'angizni yutib olib ketasiz. Hey, siz haliyam o'tiribsizmi? Turing va 11 oktyabr kuni soat 9:00dan boshlab arzonchiga yugurib kelingda va bir o'q bilan ikkita quyon uring. Ham arzonga xarid qilasiz, ham sovg'ali bo'lasiz. Bunaqasi faqat arzonchida. Bilaman, bu magazinni manzili sizga juda ham qiziq. Bu magazin bizga Qo'qon shahrimizga juda ham yaqin joyda joylashgan bo'lib, Uchko'pikning центр ida, shundoq Uchko'pikning dehqon bozorining yonginasida, Texnomartni ro'parasida bemalol kelaverasizlar.